Ha, ota o'g'il. Dada, kompot chomizda. Ye, kompotdanmi? Ha. Keling, mana quyamiz kompotdan. Maniki. O, rangichasini qarang, rangchasini. Bir iching qani. Vah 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 vah. Dada, obunachilarimga aytar gapim bor-da. Ha. Eshitaman. Bakal bilan piyola ichgan farqi bor-da. Yo'q, e? Ha. Farqi bormi? Ha, unday bo'lsa mana. Mana bakalda qo'yamiz. Mana rumka iching qani. Vah vah vah. Voh, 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 voh. Voh, voh, voh deysizmi? Ha. Kumush? Mana ichasanmi? Ha? Mana. Iching qani? Ha, nima deysiz yana obunachilaringizga? Nima tavsiya berasiz? Sinab ko'ringlar. Ha, sinab ko'ringlarmi? Ha. Sinab ko'rishsinmi? Kompot piya. Kompotdanmi? Ha. Mana ichib ko'ryapsizlar-ki. Qanday farqi bormi? Ha. Yo'q. E? Ha. Mana bitta piya. Xo'p. Qani yana bir iching qani? Vah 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 vah. Ha? Vah vah vah. Zo'r ta'mi. Vah vah.